Bozordan 60. Qaysi kassapiyaqa borsang 60 deydi. Siz ona sotdingiz. 40 ming so'm. 40 ming. Aniqmi? Aniq. Qani sotingan ketdi. Nimaga bu maxsus xalatlaringiz yo'q? Maxsus xalatlar bor, hozir terlab ketdik-da, terlab hozir. Maxsus xalat kiyib turishingiz kerak. Kiyib turasiz, kiyib turasiz. Xalat nima bo'lishi kerak? Sanitariya gigiyena talab javob berish kerak. Terlab ketgandan hozir yechib tashlagandim. Doktordan o'tish kerak bo'lsa, qonun qoida bilan. Doktordan o'tirlangan. Shuncha odam turishi mumkinmi shuda shuning ichida? Bir kasab o'zi turib sotsa bo'ladi ku yonida. Men pula qul urilmayman. Yo'q, pula qul urmaysan, to'g'ri. Bir odam yonida bo'lishi mumkin ku. G'ulam xalat kiyib tursa bo'ladi ku yonida. Qo'lona rejina perchatka kiyib. Ana shu 60 ta uyda beda 40 ta yana bega kelib turibmiz shuning uchun. Bozordan 60. Qaysi kasabga borsang 60 deydi. Bitta magazinda shu 40 ta. Beda. Beda bugun 40 hali. Beda 40. Ana ana. Ana öde. 60. Kasaphana vermedi. İlip gittiler sizler geldi. Ne çildiler? Göç bağmadı bir şey. Bazı geldim, havarım yok. Neçe sonuna sat tuttu? 60 demedi de bize sonra altında. Öde 40 tane geldi. Ne de 40 sonunda amir olmuşlar. Bilmez, bilmez. Bize bilmez. Alçak hadi gidip gitti. Açadı deyip duruttular. Qancha raqib kiyinmas? Qassob mısın? Ha. Siz ona sotdingiz. 40 ming so'm. 40 ming. Aniqmi? Aniq. Qani sotingan ketdi? Achinga? Ahoz qassob ketgan, ustam yo'q. Mana shu sotaman. Hozir ochdingiz-ku. Go'sht biraniki. Go'sht 42500 so'mdan 85 ming so'mgacha. Statkom bozorlardagi narx-navoni ma'lum qildi. Davlat statistika qo'mitasi bozorlardagi narx-navo to'g'risida ma'lumot berdi. Qo'mita mamlakat hududlaridagi markaziy dehqon bozorlarida 2020 yil 13 oktyabr kuni kuzatuv o'tkazib, alohida turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining minimal maksimal narxlarini keltirdi. Mol go'shti 45 ming so'mdan 68 ming so'mgacha. Kuzatuv natijasiga ko'ra 1 kilogram mol go'shtining minimal narxi Nukus shahrining Nukus dehqon bozori, Urganch shahrining Urganch dehqon bozori, Toshkent shahrining Eski Jova dehqon bozori, Farhod dehqon bozori va Qo'yliq dehqon bozoridagi arzonlashtirilgan go'sht rastalarida qayd etilgan. Mol go'shtining maksimal narxi esa Toshkent shahrining Oloy dehqon bozori va Mirobod dehqon bozoridagi xususiy tadbirkorlik rastalarida kuzatildi. 68 ming so'm. Qo'y go'shti 45 ming so'mdan 85 ming so'mgacha. Qo'y go'shtining minimal narxi kuzatuv natijasiga ko'ra Toshkent shahrining Farhod dehqon bozorida ro'yxatga olingan. Maksimal narxi esa Toshkent shahrining Oloy dehqon bozori va Mirobod dehqon bozorida 85 mingdan kuzatilgan. Kartoshka 2500 so'mdan 7 ming so'mgacha ekanligi aniqlandi. Piyoz esa 800 so'mdan 3,5 ming so'mgacha. Sabzi 1,5 ming so'mdan 6 ming so'mgacha. Tuxum 8 ming so'mdan 15 ming so'mgacha 10 donasi hisoblanmoqda. Guruch 5500 so'mdan 19 ming so'mgacha hisoblanyapti. O'simlik yog'i 1 litr uchun 11 ming so'mdan 17 ming so'mgacha ekanligi aniqlangan. Shakar 5800 so'mdan 8500 so'mgacha ekanligi ma'lum qilinmoqda. Navoiyda o'g'il o'z onasining qotiliga aylandi. Uyiga mast holatda qaytgan 26 yoshli fuqaro avval turmush o'rtog'i bilan janjallashadi. Ularni ajratmoqchi bo'lgan ona esa ana shu o'g'il tomonidan ayovsiz kaltaklanadi. Boshiga kelib tushgan g'isht onaning hayotiga yakun yasaydi. Rossiya Istanbulda odam o'ldirishda ayblanayotgan o'zbekistonlikni Turkiyaga topshirdi. Rossiya rasmiy Anqara so'roviga ko'ra qotillik sodir etishda ayblanib qidiruvga berilgan O'zbekiston fuqarosini Turkiyaga topshirdi. Ma'lum qilinishicha 2016 yil aprelda sudlanuvchi sheriklari bilan til biriktirib, qasddan qotillik sodir etgan va qidiruvga berilgan. Rossiya Federatsiyasi hududida uning joylashgan joyi aniqlanganligi munosabati bilan Turkiya Respublikasi Bosh prokuraturasi ayblanuvchini ekstraditsiya qilish to'g'risida Rossiya Federatsiyasi Bosh prokuraturasiga so'rov yuborgan. So'rov qondirildi, deyiladi mahkama xabarida. Ammo koronavirus infeksiyasi sabab yuzaga kelgan murakkab epidemiologik vaziyatda ayblanuvchini topshirish qiyinlashgan. Ayblanuvchi Turkiya kuchlilar tuzilmalari xodimlari hamrohligida va barcha xavfsizlik choralariga rioya qilgan holda Turkiyaga yetkazilgan.
Si Szinpin Xitoylik askarlarni urushga shay bo'lishga chaqirdi. Xitoylik askarlar butun ruhiyati va energiyasini bo'lg'usi urushga tayyorlanishga sarflashi kerak. Xitoy raisi Si Szinpin Guandun provinsiyasidagi harbiy bazada bo'lib shunday fikr bildirdi. Si Szinpin Chaochjou shahridagi Xitoy xalq ozodlik armiyasi dengiz piyoda qo'shinlari holatini tekshirayotganda harbiylarga murojaat qilib, ularni yuqori hushyorlik holatini saqlashga chaqirdi. U shuningdek ulardan mutlaq sadoqat ishonchlilik va benuqsonlikni talab qildi. Shu bilan birga Xitoy rahbari dengiz piyodalari korpusi bu Xitoyning milliy suvereniteti xavfsizligi, hududiy yaxlitligi va manfaatlarini himoya qilish uchun mo'ljallangan elita bo'linmasi ekanligini eslatdi. Aniqlik kiritilishicha, Si Szinpinning Guandun viloyatiga tashrifidan asosiy maqsadi Shenchjen maxsus iqtisodiy zonasi tashkil etilganining 40 yilligi munosabati bilan tashkil qilingan marosimda ishtirok etish bo'lgan. Qayd etish kerak ki, hozirda Xitoy va AQSh munosabatlarida koronavirus pandemiyasi va Tayvan oroli sabab haddan tashqari keskinlik saqlanib turibdi. Putin Erdo'g'onga Qorabog'dagi vaziyatdan tashvishda ekanini bildirdi. 14-oktyabr kuni Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin va Turkiya Respublikasi prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on bilan telefon orqali muloqot qilib, Tog'li Qorabog'dagi vaziyatni muhokama qildi. Putin Erdo'g'onga Yaqin Sharq mintaqasidagi jangarilarning Qorabog'dagi harbiy harakatlarda ishtirok etayotganidan jiddiy tashvishdaligini bildirdi. Shuningdek, u Erdo'g'onga Turkiya Qorabog'dagi qurolli mojaroni bartaraf etishda o'zining konstruktiv hissasini qo'shishga umid bildirdi. O'z navbatida Erdo'g'on esa 30 yildan beri hal etilmagan Tog'li Qorabog' masalasining yechimini topish tarafdori ekanini ta'kidladi. Suhbat chog'ida Suriya va Liviyadagi vaziyat ham muhokama qilingan. Rasmiy Bakuga ko'ra, Armaniston qurolli kuchlari joriy yilning 27-sentyabr kuni soat 6:00 dan boshlab Ozarbayjonga qarshi keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirdi. Butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek, oldingi chiziq zonasida joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Armaniston hujumi Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan boshlanganini aytmoqda. Ozarbayjon esa qurolli to'qnashuvga nisbatan javob hujumlari boshlanganini rasman e'lon qilib, Armaniston chegarasidagi tinch aholi vakillarini chegara hududlaridan chetga chiqishlarini so'ragan. Holat bo'yicha Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev xalqqa murojaat bilan chiqib, to'qnashuv Ozarbayjonning provokatsiyasi emasligini aytgan. Nikol Pashinyan esa mamlakatda harbiy holat va umumiy safarbarlik e'lon qildi. Buning ortidan Ilhom Aliyev mamlakatda harbiy holat va komendantlik soati e'lon qilish haqidagi farmonga imzo chekdi. Shuningdek, Aliyev 28-sentyabr kuni qisman safarbarlik e'lon qilish haqidagi hujjatni imzoladi. Rossiya Qozog'istonga moliyaviy ko'mak berishni to'xtatdi. Qirg'izistonda siyosiy vaziyat barqarorlashib, hukumat organlari faoliyati qayta tiklangunga qadar Rossiya ushbu mamlakatga har qanday moliyaviy ko'makni to'xtatib qo'yadi. Bu haqda Rossiya Moliya vazirligiga tayanib, ommaviy axborot vositalari ma'lum qildi. Qirg'izistonda yuzaga kelayotgan vaziyatni inobatga olgan holda mamlakatda siyosiy vaziyat barqarorlashib, hukumat organlari faoliyati tiklangunicha moliyaviy yordam berish to'xtatildi, dedi ulardan biri. Rossiya Moliya vazirligi bu xabarga rasman izoh berganicha yo'q. Rossiyaning Qirg'izistonga moliyaviy ko'magi to'g'risida oxirgi marta 2019-yilda xabar berilgan edi. O'shanda Rossiya 30 million dollarni beg'araz taqdim etgan. 2005-yildan buyon Rossiya Qirg'izistonning 700 million dollardan ortiq qarzidan kechgan. 2012-yildan buyon Moskva Bishkekka 200 million dollardan ortiq qiymatda beg'araz grantlar taqdim etgan. Shuningdek, Rossiya Yevrosiyo barqarorlik va rivojlanish jamg'armasining asosiy paychi hisoblanadi. Ushbu jamg'arma 2020 yil avgustida Qirg'izistonga 100 million dollarlik kredit ajratishga qaror qilgan. Hozircha jamg'arma kanali orqali ko'mak to'xtatilishi aniq emas, ammo Moskva jamg'arma ustav kapitalining 88%ini nazorat qiladi. Qirg'izistonda 4-oktyabr kuni parlament saylovi bo'lib o'tdi. Markaziy saylov komissiyasining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, parlamentda deputatlik o'rniga ega bo'lish uchun zarur bo'lgan 7%lik dovondan 4 ta partiya o'ta oldi. Saylov natijalaridan norozi bo'lgan minglab kishilar 5-oktyabr kuni namoyishga chiqdi. Namoyishlar tartibsizlikka aylanib ketdi. Tartibsizliklarda bir necha yuz kishi jarohat oldi, bir kishi vafot etdi. Namoyishchilar mamlakat parlament va prezident administratsiyasi joylashgan binoni egallab oldi. Shuningdek, mamlakatning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev va sobiq bosh vazir Sapar Isakovni qamoqdan ozod qildi. Qirg'iziston Markaziy saylov komissiyasi 6-oktyabr kuni parlament saylovi natijalarini haqiqiy emas deb topdi. Norozilik namoyishlari fonida Bishkek shahriga namoyishchilar tomonidan yangi mer tayinlandi. 9-oktyabr kuni Qirg'iziston prezidenti hukumat va bosh vazirni iste'foga chiqardi.